assalomu alaykum universal tv kanaliga xush kelibsiz eng mahkam tugunni tanlab tabiatingizning asosiy xususiyatini bilib oling Qonunda boshladik agar siz birinchi rasmdagi tugunni tanlasangiz kutilmaganda shaxsiyat egasiz. siz o'z hayot yo'lingizni yaratasiz nima qilish kerak va qanday qilib yashash kerakligi haqida maslahatga muhtoj emassiz siz deyarli har doim vaziyatga va odamlarga kutilmagan reaksiya ko'rsatasiz hech kim ba'zan siz ham keyingi qadamingiz qanday bo'lishini aytib berolmaydi siz kutilmagan harakatlaringizni yoqtirasiz lekin ba'zan odamlar bu xususda sizdan shikoyat ham qiladi agar ikkinchi rasmni tanlasangiz xayrli shaxsiyatdir siz sodiq kishisiz kimnidir muhokama qilish sizning qoidalaringizda yo'q siz rahm shafqatli va kechirimlisiz sizda kuchli xarakter bor siz ishonasiz va bu dunyoda deyarli siz qo'rqadigan narsalar juda kam sizda tajovuz yo'q mehribonlik mavjud siz har doim vaziyatni tushunishga va uni tushunganingizni namoyon qilishga tayyorsiz agar uchinchi rasmni tanlasangiz dinamik shaxsiyat siz jonli va energiya bilan to'la odamsiz osonlik bilan yangi do'stlar orttirasiz deyarli doimo e'tibor markazidasiz siz hayotning qisqa ekanligini bilasiz shuning uchun hayotingizni yaxshilashga harakat qilasiz odamlar sizni yaxshi xulqingiz uchun sevishadi agar to'rtni tanlasangiz kelishuvchan shaxsiyat siz ziddiyatli shaxs emassiz sizni o'z qoidalaringiz bor siz kelishmovchiliklarga toqat qila olmaysiz yarashtirish uchun bemalol vositachi bo'lishga tayyorsiz eng boshidanoq nizolarni qanday to'xtatishni bilasiz siz bunday paytlarda qanday qilib va kimga gapirishni bilasiz siz aqlli va mulohazali kishisiz siz hayotdan nimani xohlayotganingizni bilasiz o'z qarorlaringizni o'zgartirmaysiz har bir insonga qanday qilib maxsus yondashuvni topish mumkinligini bilasiz sizga siz xohlagan narsalar siz xohlagandek amalga oshi ko'rish yoqadi bizni kuzatishda davom eting va like bosishni unutmang kelgusida da qiziqarli videolar sizlarni kutib turadi.